biz nevroz uning turlari va davo choralari haqida gaplashamiz. Hamma narsani qalbdan o'tkazish, hamma narsani ichingizga yutish bu stresslarga siz demak chidamli emassiz. Bizi tanamiz shu muammoni yechib huzur olishga programmalashtirilgan. Sal narsaga ham asabim buzilib qoladi, lekin tez tarqayman. Shuning uchun nima qilish kerak? Stresslarni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri yechishni o'rganish kerak. O'sha kungi ahvolingizdan hozirgi kundagi ahvolingizning farqi bormi bularni tavsiyalardan keyin? To'g'ri fikr, to'g'ri harakat, to'g'ri natija. Shuning uchun shundan kelib chiqib, to'g'ri fikrlashni o'ylash kerak. O'zbekiston telekanalida Salomatlik formulasi. Shanba kuni soat 19:15 da.